yigirma to'qqizinchi mizon o'zbek tili milliy kuni poytaxt kobulda nishonlandi oydin afg'oniston va o'zgarish madaniy uyushmasi va kengash tashkilotlarining tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan ushbu yig'ilishda madaniy va ijtimoiy shaxsiyatlar o'zbekistonning kobuldagi elchixonasi rasmiylari bilim yurtlari o'qituvchilari va o'quvchilar xotin qizlar va madaniy faollar ishtirok qilgan edilar o'zbek tili milliy kuni munosabati bilan yo'lga qo'yilgan tadbir komission a'zolari bu yig'inda hukumat rasmiylaridan o'zbek tili va adabiyotining rivojiga zamina yaratib poytaxtda o'zbek tili va adabiyotining tadqiqotiy markazi ochilishi talabi bilan chiqqanlar biz o'zbek xalqi namoyandaligidan afg'oniston islomiy imurat davlat rasmiylaridan o'zbek tili adabiyoti ustida afg'oniston bo'yicha tadqiqotiy bir markaz ochilishi hamda o'zbeklar yashaydigan mantiqalar bo'lgan maktablarga o'zbekcha bostirib chiqarilgan kitoblarni tarqatishi va shuningdek davlatiy idoralarining saytlarida o'zbekcha tiliga xabarlar va axborot nashr etilishi va bunga alova afg'oniston uchun afg'oniston adabiyoti uchun til uchun o'zbek tili uchun e, butun e, maktablarga xususan e, o'zbek yashaydigan e, mantiqalardagi maktablarga o'zbekcha e, bastlarni ijod qilib va o'zbek tillaridan foriq bo'lgan kishilarni ularda e, mallim sifatida o'qituvchi sifatida tayin qilib ularga joylashtirishni talab qilamiz ayni holda o'zbekistonning kobuldagi elchisi yodgor xoja shodmonov afg'onistonning shimolidagi balx juvzjon foryob sarpul va qunduz bilim yurtlari o'zbek tili va adabiyoti departamentlarida de ta'lim olayotgan yoshlar va ustozlari bilan aloqalar borligini bildirib balx va javzjon viloyatlarida o'rta maktab o'quvchilariga o'zbek tilidagi lotin darsliklarni taqdim qilib ikki mamlakat orasida akademik aloqalar rivojlanayotganini bildirgan o'zbekiston hukumat rahbariyati tomonidan afg'onistonni shimolidagi balx juzjon faryod saripol va qunduz universitetlarini turkiy bo'linmalarida tahsil olayotgan yoshlar bilan ularni ustozlari bilan aloqalarni qo'yganmiz ular bilan uchrashib turamiz va qo'limizdan kelgancha baholi qudrat mana shu turkiy bo'linmalariga o'zbek tili bo'linmalariga adabiyotlar o'zbek tilida o'zbek tilida o'quv darsliklarini taqdim etib kelmoqdamiz bundan tashqari biz bal viloyatida jizjon viloyatida o'rta maktab o'quvchilariga o'zbek tilidagi lotin yozuvdagi o'zbek tili darsliklarini ham taqdim qildik bugungi kunda ular mana shu darsliklardan foydalanishmoqda o'zbek tili bayramida bu tilga atab hozirlangan tarona she'r va maqolalar ham o'qildi e'tifoqning boshqa bir bo'limi ham ko'rgazmadan iborat bo'lib unga o'zbek ayollarining oshxonasida pishirilgan oziq ovqatlar o'zbek xalqi shoir va yozuvchilarining yangi asarlari va kiyim kechaklar namoyishga qo'yilib ishtirokchilar tomonidan xush qarshilandi